Qozog'istonda yo'lovchi samolyot qulashi oqibatida kamida 12 inson nobud bo'ldi, ammo o'nlab odamlar tirik qolgani aytilmoqda. Olmaotadan Qozog'iston poytaxti Nur-Sultonga yo'l olgan Bek Air uchog'i havoga to'liq ko'tarilmay, bir bino ustiga qulab tushgan. Fokker 100 samolyoti bortida yo'lovchilar va ekipaj a'zolari bilan birga 100 kishi bo'lgan. Tirik qolganlar tong qorong'usida uchoq bo'laklari ichidan qor oralab tashqariga chiqishganini tasvirlashadi. Hozir 60 nafarga yaqin odam kasalxonaga olib ketilgan. Halokat sabablari ma'lum emas. Reuters muxbirining aytishicha, parvoz payti atrofni quyuq tuman qoplagan edi. Qurbonlar soni haqida hamon ziddiyatli xabarlar kelmoqda. Ichki ishlar vazirligiga ko'ra 15 kishi halok bo'lgan, ammo keyingi ro'yxat 12 kishi o'lganini ta'kidlaydi. Ular orasida kema sardori ham bor. Samolyotda 95 yo'lovchi bo'lib, ulardan 8 nafar yosh bola bo'lgan, shuningdek 5 nafar ekipaj a'zolari ham bor. Samolyot tong sahar 7 dan 21 daqiqa o'tganda havoga ko'tarilgan. Xuddi shu daqiqada undan oxirgi signal olingan. Oradan 1 daqiqa o'tar-o'tmas soat 7:22 da havoga ko'tarila olmagan va beton devorga borib urilib, keyin 2 qavatli uy ustiga qulagan. Tirik qolgan yo'lovchi Maral Ermanga ko'ra, ko'tarilguncha samolyot juda ko'p siltangan. Keyin yerga qo'ngandek bo'ldi, ammo aslida nimagadir urilgan ekanmiz deb ixtibos keltiradi Tengri News xabar agentligi. Samolyotda unday vahima bo'lmadi, hech kim baqirmadi. Ekipaj a'zolari yo'lovchilar tashqariga chiqishi uchun eshiklarni ochishdi, deydi Maral Erman. U tashqariga chiqqach, samolyot ikkiga ajralib yotganini ko'rgan xolos. Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayev mamlakat bo'ylab motam kuni e'lon qildi.